O'zbekistonda o'tgan 2 yil ichida 120 ming gektardan ortiq yer talon-taroj qilingan yoki hokimlar tomonidan maqsadsiz berib yuborilgan. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan matbuot anjumanida Bosh prokuratura vakillari tomonidan ma'lum qilingan edi. Dar haqiqat yer oldi sotisi bilan bog'liq ko'plab muammolar mavjud. Jumladan Jizzaxda yer oldi sotisi bo'yicha tushunmovchilik kelib chiqdi. Oldi sotdi shartnomasida 15 sotix deya ko'rsatilgan yer maydoni kadastr hujjatida 22 sotixga aylanib qoldi. Natijada tadbirkor Sharof Rashidov tumani Toshkentlik mahallasidagi Toshkentlik qabristoni darvozasi oldidagi yer maydoni egasiga aylandi. Endi tadbirkor qabristonga kirish darvozasi oldidagi avtomobillar to'xtash joyiga inshoot qurmoqda. Mahalla aholisi esa bundan norozi. Muxbirimiz holatni o'rgandi. Sharof Rashidov tumani Toshkentlik mahallasidagi Toshkentlik qabristoni darvozasi oldidagi avtomashinalar to'xtash joyi yonida tadbirkor tomonidan qariyb 3 oydan buyon qurilish ishlari olib borilmoqda. Qurilish maydoniga avtomobillar to'xtash joyining bir qismi ham qo'shilib ketganini aytayotgan aholi bu holatdan norozi. Şunu mayli qursa qursin, tadbirkorligini qisa qilsin. Biz tadbirkorlik qilishga qarshi emasmiz. Mayarga odamlar uydagi mayitni olib keladi, uyni ko'tarib keladi, bala chaqasi bilan. Mana bu yerga mashinani qo'yadi odamlar, stoyanka. Qayerga qo'yadi? Uydagi temirazim ko'chasiga qo'yadimi keyin? Katta ko'chaga. Qayerda shu respublikamiz bo'yicha hech joyda bunday joy yo'q-ku. Qabristonni oldiga olib kelib qurilish qo'yadigan joy. Hamma joyga borib ko'rganmiz, qabristonni oldilarida bo'sh joy turadi. Biz mahallaning butun aktivlari, mana shu oqsoqollari, hojilari norozimiz. Olmaota shoxonasi edi ilgari. Mana shu qurilmalar hammasi ko'rinib turibdi. O'shandan biz qurilish boshlanganda yo'q, tadbirkor berdi qilayotganini aytganmiz. Qo'y berdan qilma. Chunki berga Çünkü kabristonimizda hududi katta, shaharda kamida 10 ta 15 ta mahallasidan ham odamlar keladi. Toshkentliklarimiz tarqalib ketganda 2 ta 3 ta avtobusda keladi, mashinalarda keladi. Qayerga qo'yish mumkin? Endi katta ko'chani yopib qo'ymaydi-ku. Tayyor joyimizni mana bu egallab olib, mana shunaqa bizga to'sirlik qilib o'tiribdi. Aytdik, ukajon, mayli qurilish qiling. Nima qiling, ishchi o'rnini yarataman deyapsiz, qiling mayli. Lekin nima uchun chegaradan chiqqansiz? Mana nima choyxonaning chegarasi turibdi. Nima uchun 1-6 metr, 5 metr buyoqqa chiqib ketgansiz? Mana shu ham musulmon bolasi, musulmon farzandi bo'lsa kerak. Qabristonga keladigan joyni egallab, shuni hisobidan foyda olaman desa bu hech diyonatga to'g'ri kelmaydi-ku. Tadbirkor bilan suhbatlashganimizda bu yerda 2 qavatli bino qurilayotgani, bir qismi tikuv sexi bo'lib, jami 40 ta ish o'rni yaratmoqchiligini ma'lum qildi. Biz ichkarida mebel sexi qilmoqchimiz, bir 20 ta ish o'rni yaratib, tadbirkorlik qilmoqchimiz ichkarida. Mana bu tomondan shu chiqargan mahsulotimizni sotishga joy qilyapmiz. Eski choyxona o'rni bu. Bu tomon eski choyxona o'rni. Bularni ham o'sha sex hisobida foydalanmoqchimiz. Endi obshammasi 22 sutik. Ha, qurilish ketayotgan. Yo'q, hamma joy. Hamma joyimizdan 22 sutik. Binoni o'tgan yili dekabr oyida boshqa shaxsdan sotib olgan tadbirkor qurilish qonuniy ekanligini, avvalgi choyxona, pivoxona o'rnida ishlab chiqarish korxonasi qurilayotgani yaxshiroq ekanligini ta'kidlar ekan, bor hujjatlarini taqdim qildi. Tuman hokimligi va viloyat qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi mas'ullari mavjud jarayonni o'rganishdi. Oldi-sotdi shartnomasida hudud 15 sotix deb ko'rsatilgani, ammo kadastr hujjatida 22 sotix yer maydoni belgilangani ma'lum bo'ldi. Qolgan 7 sotix yer qayerdan qo'shilib qolganini aniqlash maqsadida avvalgi kadastr va boshqa hujjatlarni o'rganish zarur deb topildi. Hozirgi mavjud holatni o'rganadigan bo'lsak, shahar sozlik hujjatlari asosida qurilish bo'limidan ruxsatnoma olingan, kengashda tasdiqlatgan, qurilish nazorat inspeksiyasini xabardor qilib qurilishni boshlagan. Lekin boshlang'ich hujjati bo'yicha keladigan bo'lsa, oldi sotida 15 sotik. Keyin bitta qaror chiqyaptidan 22 sotikka belgilansin, deyapti. Bu endi hokimiyatga bog'liq narsa bu narsa. Yer muammosi bo'yicha. Hozir to'liq xulosa berish uchun qanaqa hujjatlarni ko'rish kerak bo'ladi? Birinchi birlamchi egasining hujjatini ko'tarish kerakda. Bu arxivda saqlanadi bu narsa. Mana bu qaror 148 sonli qaror chiqishiga asos endi yurist tomonidan ko'rib chiqiladi-da, bu qanday asos bo'lgan 22 sotikka belgilanish. O'zaro muzokara va tushuntirish ishlari natijasida tadbirkor qabriston yonidagi avtoturargohga qurilgan binoni buzishga rozi bo'ldi. Buning uchun loyiha hujjatlarini qayta ko'rib chiqish talab etilishi ta'kidlandi. Ammo aholi berilgan va'da bajarilmay qolib ketishidan xavotirda. Shunday ekan, biz mavzuga yana qaytamiz.